Mening Xitoy hukumatidan iltimosim va so'raydiganim shuki, mana shu qarindoshlarimni, Anvar Tursunxo'ja va Azamat Anvarlarni tez orada qo'yib berishlarini, erkinlik va hurligini eng qisqa zamonda qo'lga berishlarini qattiq talab qilaman. Marhabo Tursunxo'ja xitoylik o'zbeklardan. U hozir oilasi bilan Yevropada yashaydi. Ammo butun xayoli Shinjonda qolgan yaqinlarida. Uning G'ulja shahrida yashaydigan tug'ishgan akasi, o'z rafiqasi va Turkiyada o'qib qaytgan o'g'li bilan Xitoy politsiyasi tomonidan olib ketilgan. 3-4 oy oldin Xitoyga tovarga borib yurgan yaqin qarindoshlarimizning olib kelgan ishonchli ma'lumotlarga qaraganda, oilamizdan akam Anvar Tursunxo'jani, o'g'li Azmat Anvarni, xotini kenayimiz Muqaddas Bilolni 2018 yili politsiyaning kep olib ketganligi haqida ma'lumot oldik. Bularni kim qayerga olib ketdi, nima uchun olib ketdi, nima sabab bilan qo'lga olindi, qamoqlarga tashlandi, hayotdami yoki qanaqa, hech qanday ma'lumot oilamga berilmagan. Yoshi 80 dan oshgan ota-onam ko'p yig'lab, dardini hech kimga eshittira olmasdan, o'g'lining qayerdaligini bilmasdan kasal bo'lib yotib qolganlar. Marhabo Tursunxo'ja Shinjondagi qarindoshlari bilan aloqani yo'qotgan. Telefon yo boshqa yo'l bilan bog'lanishning imkoni yo'q. Onda-sonda uchinchi shaxslar orqali uydan kichik xabar kelgan taqdirda ham umumiy manzarani bila olmaydi. Tursunxo'ja oilasi hech qanday qonunlarni buzmaganiga ishonadi. Qarindoshlarimning bu yomon ahvolga tushib qolishidagi birinchi sabab Xitoy bo'lmaganligi uchun. Va o'z farzandini 5 yil Turkiyada o'qitganligi uchun. Yana oilasi bilan Yevropaga sayohat qilganligi uchun. Va yana 1999 yili oilasi bilan haj ibodatini ado qilganligi uchun bugun mana shu yomon ahvollarga tushib qamoqlarda yotibdilar. 2010 yilda Xitoyda o'tkazilgan rasmiy aholi ro'yxatiga ko'ra, Shinjonda 10,5 ming o'zbek yashaydi. Undan 10 yil avvalgi ro'yxatda bu ko'rsatkich 12 mingdan oshiq edi. Marhabo Tursunxo'janing aytishicha, G'ulja shahrining o'zida 5 ming nafarcha o'zbek yashaydi. Ular asosan o'zlari ichida quda andachilik qilib, bayramu marosimlarni nishonlaydilar. Marhabo Tursunxo'janing otasi farzandlarini o'zbek tili va o'zbek an'analariga hurmat bilan tarbiyalagan va ularni ota yurtiga ketishga undab kelgan. Ammo musulmon oschiliklar uchun Xitoyni tark etish hozir deyarli imkonsiz. BBC satellit orqali olgan tasvirlarda Shinjon hududi bo'ylab paydo bo'lgan lagerlar namoyon bo'ladi. Xitoy 100 minglab musulmonlarni ana shu lagerlarga qamashda ayblanmoqda. Lagerlar askarlar va kuzatuv kameralari tomonidan qattiq qo'riqlanadi. Xitoy hukumati bularni qayta tarbiyalash markazlari deya atab, unda mahalliy xalqni radikal diniy g'oyalardan tozalab, ularga Xitoy tili va turmush tarzini o'rgatayotganini bildirgan. Qator davlatlar bu kabi majburiy tutqunlikni qoralab chiqishdi. Ammo ular orasida O'zbekiston yo'q. Shu hafta boshida Pekinga safar qilgan O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov Xitoy rasmiy matbuotiga ko'ra, O'zbekiston Xitoydagi deradikalizatsiya choralarini qo'llab-quvvatlashini va hech kim Xitoyning ichki ishiga aralashishga haqli emasligini aytgan. Ammo xitoylik o'zbeklar ular besabab nishonga olinayotganlarini aytishadi. Agar akam va oilasi Xitoy hukumati oldida kechirgisiz gunoh qilgan bo'lsaydi, bugungi bu jazolarga tortilishini, qamoqlarda yotishini haqliq deb qarardim va Xitoy hukumatiga haq bergan bo'lardim. Lekin ular gunohsiz, hech qanday jinoyat ishlamagan. Begunoh nohaqchilikka uchrayapti. Men bunga chidab tura olmayman. Va Xitoy hukumatidan so'raydiganim, iltimosim shuki, qarindoshlarimni tez orada qo'yib berishlarini, erkinlik va hurligini tez orada qo'liga berishini qattiq talab qilaman. Agar o'z farzandini chet davlatlarda o'qitish, chet mamlakatlarga borib sayohat qilib kelish,
haj faoliyatini ado qilish, mana bular jinoyat hisoblanadigan bo'lsa, nima uchun dunyoni har qaysi joylarida, har xil sohalarda ishlar bilan shug'ullanib yurgan Xitoy xalqi qamoqlarga tashlanmasdan oz sonli millatlar, ya'ni Uyg'ur, O'zbek, Qozoq va Qirg'iz mana bular begunoh sababsiz qamoqlarga tashlanadi? BBC Marhobo Tursunxo'janing bedarak qolayotgan yaqinlari borasida ma'lumot so'rab, Xitoyning Londondagi elchixonasiga murojaat qildi. Ammo hozircha javob olgani yo'q.